Moskvada judayam qattiq qor yog'yapti. Где-то bir 40 santimetrlar urilishi bugun qorda. Shunday sovuq, shunday sovuq, qor pizdes urayapti. Ikki kun qor ko'rsatgan judayam albiran jilbitib shovmagan deyapti odamlar. Hozir burada 40 santimetr bo'lgan, hozir yana maydadan qo'yapti. Ertalabgacha jovsa kim biladi, 50 bo'lami, 60 bo'lami, 1 metr bo'lami, bo'ladi.